Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Ha ha. Siz bilan gaplashuvdim telefonda? Ha. Xo'p, nechi bu? 7 plyusmi? Xo'p. Kodi nechi? 4 nol aka. Tekshirib olamiz. Akkumulyatori nechi? 75 ekan. Ha, 75. 7 plyus 32 talik. Qancha deyapsiz buni? Buni 100 dollar deyapman. Yo, 100 dollarga ketmaydi. Qancha deysiz? Buni 900 mingga olamiz. Hay, 100 dollar qiling aka. Aybi bor ekan 32 talik. Rozimisiz? Yo'q. 900 mingga. 1 million qilsangiz agar mayli. Xo'p, bildimi? Tekshirib olamiz, aybi yo'q ha? Yo'q, yo'q aka. Tamom aka. Hozir pulni sanaymiz, ushlab o'tiring. Xo'p aka. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqamiz.